Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar. Hamma yaxshimi, charchamayapsizlarmi? Ozgina yangilik bo'lib qoluvdi. Съёмка qilib qo'yamiz. Sotiladiganlari ham bor, gaplarga, ishqibozlariga qilib beramiz. Adres Marg'ilonda. Kaptarlar xullas 100 mingdan 500 minggacha bor. Kelishaveramiz. Bitta shu ikkita savatni ichida tuxum bosayotganlar o'zimnikilar sotilmaydi. Bitta o'sha qolgani o'zimizni o'sha boqayotgan. Bitta kelib qo'ygan. Mana bir jupam o'zimniki. Ishqibozlari chiqsa buni ham beraveraman, bir jupni ham. Tayyor pari. Hadi yopib qo'yasizmi? Ichi torting. Torting. Bor. Hakkanar, sochnar. Bir jup saletti, ikki jup Eron qorabosh bor. Bir jup yosh Pokiston bor juvoni. Mana bu Pokistonlarimni ukasi, akasi shu bir jup mana ular. Shu pastda turganlar ikkovi. Bir tovoq, shularni akasi Alimetti. O'zimga olib qolganlarim ular. Na ota-onasini o'zimga olib qoldim, uchiryapman, yaxshi uchyapti. 2 soat, 3 soat daydib kelyapti, ashitib ko'tarilib chiqib ketyapti. Mana bir jup Eron, mana ikkovi ham moda ekan pastdagilar. Mana bu bittasini nari, mana uni nari bo'lsa kerak. Uni bittasini nari. Adres Marg'ilonda. Telefon nomer 91 673 33 63. Bir jup soch bor keyin, yaxshi o'ynab uchadigan, ishonchli. Faqat bu kaptarlarga ozgina sabr qilish kerak. Bu oktyabr, noyabrlarga borib uchadi. Bu Andijon urug' kaptar, mana tayyor chiroyli par bo'lgan bir xilda. Mana kaptarlar. Sochlar ham qattiq o'ynab uchadi. Kelishsa beramiz, tayi qora, tevasi oq. Kallalari ham butun kaptarda. Rosa tulay boqib faqat mana. Mana kaptar. Mana sochni modasi. Mana unisi nari. Mana to'xta. Mana kaptar. Chiroyli, sog'lom qushlar. Hakka ham chiroyli, faqat idlatki hakka. Kaptarning qanotlari ham tekis ekan, uchsa kerak menimcha. Kaptar qanotlari ham uzun, keyin yopishgan bir-biriga. Ushlab ko'rsa ham qo'lda ham qattiq turibdi. Eronni mashinasi bo'lsa kerak, adashmasam. Shu Valerda o'ynab, tassa etib uryapti Valerda. Mana o'zim uchirayotgan moda ikkita o'yini bor tepaga. Qatirgan yo'q hali. Bular endi o'sha oktyabrga uchadi kaptarlar uchsa. Narda mana gilamlilar tushib ketgan. Chiqsa uzayadi yana kaptar cho'ziladi. Mana kaptarlar yaqinidan ko'rib olasizlar. Keyin muammo bo'lmasligi uchun. Shu xullas puli 100 mingdan 500 minggacha. Donasi. Aytib o'tib ketay shuni ham. Kelishaveramiz, xudo xolasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz kaptarlarni. E'tibor bilan o'tkazmasdan videoni ko'raverasizlar. Ataylab sekin olib beryapman. Ana shu bir jup bir tovoq xullas. Yoshlar olib uchiraman deganga. Mana saletti mana shularning bolasi. Shunaqa saletti chiqaradi, mana o'zimda ham yotibdi buni tuxumida.